Erni er qiladigan ham xotin, qarg'a yer qiladigan ham xotin. Och qolsang to'q qiladigan ham xotin, boringni yo'q qiladigan ham xotin. O Omon uka, aba bo'lma, joyi kelsa minadigan ham xotin. Yana yo'q demay ko'nadigan ham xotin. Ish boshlasang qarashadigan ham xotin, urushib qolsang tezda yarashadigan ham xotin. Shunday ekan, go'zal shirin lahzalar esdan chiqmas o'lguncha, er xotin yarashar dokormon qurguncha. Uylanibdi yigitcha, to'y ham o'tib ketibdi. To'ydan keyingi kecha kuyov ichib kelibdi. Yigit kirdi eshikdan, nozik qizga tashlandi. Qiz ham qochdi-yu birdan, quvlashmochoq boshlandi. Kuyov dedi: "To'xtagin, qaynatmagin qonimni. Qo'limga tushsang agar chiqaraman joningni. Ko'rib qo'ygin diydamni, allalab uxlataman. Ushlab olsam, enangni ko'zingga ko'rsataman." Jon boricha qochdi kelin. Axiyri charchab qoldi. Kuyov ana shundan keyin kelinni ushlab oldi. Endi kuyov kelinni nima qilsa qiladi, qanday o'tar bu kecha, buni Farhod biladi. Ertasiga sho'rlik qiz enasiga arz qildi. Dedi: "Kecha kuyovingiz yurak bag'rim qon qildi." "Nima bo'ldi, jon qizim? Yomonmikan yigitcha? Bir boshidan gapirchi, nimalar bo'ldi kecha?" "Kecha ichgan kuyovingiz avval rosa quvdilar, yetib oldi oxiri tong otguncha urdilar. Ro'molimni oldi-yu, qaytardilar qo'limni, aylantirib soldi-yu, ko'kartirdi ko'zimni." "A nega qochding? Uying kuygur, sal indamay turgin-da. Xotin bo'lsang eringni aytganini qilgin-da." "Na qilayin, oyijon, yonidan qo'zg'atmadi. Bu alkash kuyovingiz tonggacha uxlatmadi. U quvladi, men qochdim, charchash nima bilmadik, kuyovingiz bilan tonggacha xola-xola o'ynadik. Hech narsa bo'lmabdi-ku", kuyovini kulibdi, dedi: "Qizim oldingda qancha kecha turibdi. Endi senga Allohdan sabr toqat so'rayman. Keyingi hayotingda omad va baxt tilayman. Uylanmagan 91lar xola-xola o'ynamanglar, hazillashib birovni qizini qiynamanglar. Omonjon, yoring seniki."